Toshkent shahri zamonaviy arxitektura yechimlari asosida rivojlantiriladi. Poytaxtimizning sharqiy qismida barpo etiladigan yangi shahar hisobiga 20 ming gektar maydonga kengayish ko'zda tutilgan. Shu maqsadda Qurilish vazirligi tomonidan yangi Toshkent me'moriy qiyofasi loyihasi tanloviga start berildi. Yangi shahar poytaxtimizning sharqiy qismida Chirchiq va Qorasuv daryolari oralig'ida barpo etiladi. Hududda turar joy binolardan tashqari ma'muriy markazlar, ta'lim muassasalari joy olishi ko'zda tutilgan. Yangi shaharni barpo etish bo'yicha ishlar 3 bosqichdan iborat bo'lib, hozirda 6000 gektarlik hudud uchun master reja ishlab chiqilgan. Qurilish vazirligi qoshidagi Toshkent Plan Liti korxonasi tomonidan ana shu hududda amalga oshirilishi mo'ljallangan loyihalar tanloviga start berildi. Bundan yaklaşık bir ay önce Sayın Cumhurbaşkanı'na bundan bir ay avval hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyevga strategik loyihamizni taqdim etgan edik. Prezident janoblari ushbu loyihani hayotga tatbiq etish zarurligini aytgan edi. Bugun ana shu strategik loyihamizning birinchi qadamlari qo'yildi. Tanlovni o'tkazishdan maqsadimiz yangi Toshkent qiyofasini mahalliy arxitektorlar va dizaynerlar hamkorligida yaratish. Tanlov 2 bosqichdan iborat bo'lib, birinchi bosqichda nomzodlar yangi shahar loyihasining konseptual sxemasini taqdim etishadi. İkinci bosqichga 30 yanvarda start beriladi va yakuniy natijalar 6 mart kuni e'lon qilinadi. Shundan so'ng g'olib bo'lgan loyihalar asosida yangi Toshkentning me'moriy qiyofasini yaratish bo'yicha ish boshlanadi. Tarix, turizm va texnologiyalar yangi shahar loyihasi ana shu 3 muhim tamoyilni o'zida mujassamlashtiradi. Yangi Toshkentning me'moriy qiyofasini yaratish tanlovi yosh loyihachilarda ayniqsa katta qiziqish uyg'otmoqda. Tanlovga qatnashishni xohladim, chunki O'zbekistonni kelajakdagi rivojlanishi uchun ozgina bo'lsa ham o'zimni hissam qo'shaman degan umiddaman. Germaniya, Niderlandiya yoki Fransiya, Fransiyaning asosiy Paris shahridagi binolar joylashuvi yo'llar asosiy e'tiborimni tortgan narsa. Chet eldagi tajribalarni bu yoqqa olib kirmoqchiman. O'zim Turkiyada o'qib kelganman. Men o'ylaymanki, bu tanlov har birta qatnashadigan odam uchun juda katta tajriba bo'ladi deb o'ylayman. Poytaxtimiz kelajagi bilan bog'liq jiddiy va strategik maqsadlarni ko'zlagan loyihalar tanlovi. Albatta, rag'bat ham shunga munosib. Tanlov g'oliblari har bir yo'nalish bo'yicha 1-chi, 2-chi, 3-chi va maxsus o'rinlar asosida saralanadi. Tanlovda 1-chi o'rinni egallagan 3 nafar g'olibning har biriga 1 milliard so'm, 2-chi o'rin sohiblarining 3 nafariga 300 million so'm va 3-chi o'rin egalari uchun 100 million so'mdan mukofot pullari topshiriladi. Bundan tashqari 21 ta maxsus o'rinlar uchun 50 million so'mdan mukofotlar ajratilgan. Eslatib o'tamiz, tanlovda ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tish joriy yilning 15 dekabrgacha davom etadi. Qo'shimcha ma'lumotlar bilan hayotlab kuchukcha boshplan.uz elektron pochta manzili orqali batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.